Bu narsa yedirib beraman dedim. Qayerdan olding bu oshqozonni? Bu ishtahani? To'ydan oldin gaplashib yurganmiz, ovqat restoranga kirib, "Faqat грецкий salatim bor", deb yurarding-ku. Nima bilan yeyapsan endi? To'ydan oldin edi. Uylanib bo'ldingiz. Voy! Bu onalarni emsa aytishuvdi, makiyajiga qarab qiz tanlama deb. Tavba qildim. Erimni oldida mazza qilib xotin, nimasi yomon? To'ydan keyin ham "Hu" desam, shunaqa "hu" qilib ovqatlanadigan bo'lsam, uy ishlariga chidamayman, yaramayman. Katta katta yeyish kerak ayol kishi degan. To'g'rimi? To'g'rimi, qizlar? Katta katta yeyglar. Mana besh barmoqni ham san заказ qildingmi? Ты такой дерзкий, как пуля резкий. Да,